to'xtab olam. Nega dedi? Boshqa yo'ldan ketaylik. Bu qisqa yo'l-ku, har doim yuradigan yo'limiz. Ha, ana shu bolani ko'ryapsanmi? Nima ko'ryapsan? Shu bola muhtoj bo'lib mendan pul qarz olgandi. Ma bola. Amaki, bu yaxshiligingizni unutmayman. Oylagim chiqsa, xudo xolasa qaytaraman. Menga qara bola. Sen pulni o'ylama. Otang tuzalib qoladi. Dardni bergan Alloh shifosini ham beradi. Mayli bola. Rahmat amaki. Hozir berishga imkoniyati yo'q. Meni ko'rsa xijolat tortadi. Solih bandalardan bo'lay o'zingga. Amal qilay aytgan har bir so'zingga. Qiyomatda pardasiz boqay yuzingga. O'zing madad bergin, o'zing qo'llagin. Jannatga eltuvchi yo'lga yo'l.